Tinchlikmi? Qayerga ketyapsizlar, dada? Zalimassa qilgan. Hormanglar. Salomat. Qayoqqa ketyapsizlar? Zalimassa qilgan ketyapman. Oo! Biz fitnessga ketyapmiz. Qali. Yana ozib ketmanglar tag'in. Yana kesatyapsiz a? Yana kesatyapsiz dadasi? O'zingiz nima dedingiz ha? Nima dedingiz? Na unga ko'rasiz, na bunga ko'rasiz. Bir semirib ketyapsan deng, bir ozib ketyapsan deng. Hech qo'ymayman. Ha, endi aytgan bo'lsam haqiqatni aytdim-da, nima qildim? Voy xudojon. Haqiqat aytaverib charchamadingizmi? Undan ko'ra yuring xotinjon, sizni o'z qo'llarim bilan olib borib qo'yay demaysiz-a? Yuring olib borib Qo'ying, men olib borib qo'yolmayman, vaqtim yo'q meni. Ye. Yuring dadasi. Fitnessga sizlar ketyapsizlarmi? Borsalaring uni yurib, borsalaring fitness bo'ladi, to'g'rimi? Ay, fitness. Ko'proq yurish kerak. Sog'danda sog'lom aql degan bizni bobolar. Olib borib qo'ymaysiz-a? Voy, mana Fitness borib pishkon borib kelasizlar. Qachon kelasiz deb ham telefon qilmayman.